Nima uchun muvaffaqiyatga erishgan insonlarning aksariyati chet el universitetlarida o'qigan? Nima uchun chet el universitetida o'qigan talabalarning dunyoqarashi keng va fikrlashi teran bo'ladi? Bu savollarga to'liq javobni 21 yanvar kuni bo'ladigan chet el universitetida o'qishning afzalliklari nomli onlayn bepul masterclassimda to'liq javob beraman. Bundan tashqari 2000-yil qarashlari, ya'ni kuching yetgan universitetga topshir, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi degan fikrlarning noto'g'ri ekanligini isbotlab beraman azizlar. Bundan tashqari, aziz ota-onalarga farzandingizni qaysi universitetda o'qitmoqchisiz, qaysi universitetda o'qitish afzal ekanligi haqida ham batafsil ma'lumot beraman. Shunday ekan, barchalaringizni o'zimning masterclassimda kutib qolaman. Masterclassda qatnashish uchun ro'yxatdan o'ting va men sizni o'zimning masterclassimda kutib qolaman azizlar. Sog' bo'linglar.